Chilonzor 19-kvartal 101-maktabni yonidan avtorskiy dizaynda 2 xona, 3 xona qilingan mana shunaqa chiroyli kvartiramizni sotuvimizga chiqyapti. Hurmatli yurtdoshlarimiz, hozirgi kvartiraga kirish eshigidan boshlab ko'rsatib o'taman. Bu yog'imizda kvartiramizga kirib keluvchi glavniy eshigimizni, koridor qismimizni, prixojniy mebellar va bunaqa tosh oynalar qilib qo'yilgan alohida sanuzellarimizni bu yog'imizga kirib kelsak, bizani bunaqa chiroyli mehmonxona qismimizni kutib oladi. Oilangiz bilan mazza qilib yashashli yoki investitsiyaga olib turib 600-650 dollarga arendaga berib qo'yishli xonadonimizni sotuvda. Xo'p, mehmonxonada chiroyli dekoratsiyalar qilib qo'yilgan, bu yog'imizga turetskiy mebellarimiz qilingan, shu yerda bemalol dam olib televizor tomosha qilsanglar bo'ladi. O'zini konditsionerlariga ega. Oldingi oshxonasi hozir detskiy spalni qilib qo'yilgan, bu yerga bittalik spalnimizni qo'yib qo'yilgan, chiroyli holatga olib keltirib qo'yilgan. 1,5 ga uchli balkonimizga esa oshxonamizni ixchamgina qilib chiqazilgan hamda kuxonniy mebel texnikalarimiz joylashtirib qo'yilgan. Hamma narsamiz yangi, hali ishlatilmagan holatda. Tashqi dvorni ham bitta ko'rib o'tamiz. Shundoq derazani ochsak, bizani bunaqa chiroyli yashil zonalarimizni kutib oladi. Shundoq daraxtlari ko'p, parkovka uchun joylari bor. Shundoq ro'paramizda 101-maktabimiz joylashgan. Oshxonani hidi mehmonxonaga o'tmaslik uchun mana bunaqa razdvijnoy eshiklar qilingan. 100% oshxonani hidini mehmonxonaga o'tkazmaydi. Xo'p, skvoznoy smeshka planirovka bo'ladi. 50 kvadratli. Bu yog'imizda master spalni. Spalni chiroyiga bitta ahamiyat bering. Polniy patologgacha ketgan mana bunaqa chiroyli spalni qismimizda, duh spalnimizda turibdi. Tumbalar bilan birgalikda. Bu yog'imizda ayollarimiz bo'yanib yasanish uchun trimolarimiz qilingan hamda televizor osish uchun joylari ham qilib ketilgan. O'zini mana bunaqa kattagina patologgacha bo'lgan shkoflari qo'yib qo'yilgan. Mana shunaqa chiroyli dizaynda juda ham zo'r kvartiramiz, xudo xohlasa, sotuvimizda noldan remontdan chiqqan. Bu yog'imizda kvartiramizning vanna xonasi, steni polniy karteldan chiqqan, o'zining shkoflari, vannasi, rakvinasi hamda kir yuvish mashinasigacha qo'yib qo'yilgan. Xo'p, bu yog'imizda esa kvartiramizning alohida bo'lgan hojatxona qismi. Ushbu 4 etajkani 2-etajda Chilonzor 19-101-maktabning yoni 30A domda 2-etajdagi mana shunaqa full komplektda Euro remont mebel texnikali kvartiramizda sotuvda. Xo'p, aytib o'tgandek, mana shu xonadonni olasiz, oilangiz bilan qarang, shinam, zo'r kvartirada, chiroyli kvartirada mazza qilib yashashingiz mumkin. Shu xonadonni niyat qilgan bo'lsangiz, videoga bitta layklarni bosib qo'ying. Shunaqa xonadon qidirib yurgan tanishlarga ushbu videoni tashab qo'ying. Ushbu xonadonimizning narxiga to'xtalsak, kvartiramizni 74.500 dollarga berib yuboramiz. Narxi nimadan kelib chiqqan? Zo'r lokatsiya, zo'r etaj. Mana bunaqa avtorskiy dizayn, hamma narsasi eng zo'rlaridan ishlatilgan. Oddiy narsa yo'q. Eng zo'rlaridan ishlatib, siz uchun tayyor remont qilingan xonadon. Narxi 74.500 dollar. Bemalol telefon qilib, naqd pulga barakasini qilsangiz bo'ladi. Arendaga qo'yib qo'yaman desangiz, ushbu xonadonni 600 dollardan 650 dollargacha har oyga daromad olib kelib turadigan qilib sizga arendaga qo'yib berishimiz mumkin. Kvartiramiz ma'qul keldimi? Video ustidagi telefon raqamlariga aloqaga chiqib kvartirani baraka qiling.